Xo'sh, endi savol navbati Abrorga. Abror, o'zbekmisan, qozoqmisan? O'zbekman. O'zbek, a? Qozoqchani bilasanmi? Tushunamanu, gapirolmayman. Qayerda turasan? Olmaliqda. Nechinchi yilsan? 97. 97. Serialdan qanaqa taassurotlar? Endi serialdan bunaqa просмотр, bunaqa e'tibor, bunaqa shov shuv bo'ladi deb o'ylamagandim. Bu sekin sekin ko'tariladi deb o'ylagandim, lekin bu qizimiz bilan to'qqiz seriya video olamiz deb o'ylamagandim. Biroz qaysar ekanu, ну, xushmuomala, yaxshi. Chidasa bo'ladi. Xo'sh, oxirgi savol. Nima desam ekan, bizni kuzatib turgan millionlab obunachilarga qanaqadir bir tilaklaring bormi? Endi Ahad Kadirov profilini yurgizyapmiz birgalikda. Xudo xohlasa, ozgina to'xtab